Shahardan ham kelyapman. Uyimga boraman. Ye, qishloqi, sen bu yerda nima qilyapsan? Sen shahardan 1-2 kun keyin kelishing shart emasmidi? Ha, lekin o'zim kelgim keldi-da. Ha, mayli, unda mana bu pastdagi blokni sindirma, chiroyli turibdi-da. Nimaga? Chiroyli-ku. Ha, bo'pti, ketaver. Xo'p. Xo'sh, nimaga qishloqi mana bu yerga nimani qo'ydi ekan? Xo'sh, nima qilsam yoki olsammikan? Xo'p, o'ylanib qolishim kerak, o'rtoqlar, eshik ochiq ekan. Xo'sh. Огород imni qarab kelay. Ha, man anaqa eski uyimda narsalarim qolib ketgan edi-da, o'shani olib kelishim kerak. Xo'p, mana bu yerda yashagan edim. Mana. Xo'p, sindiramiz. Xo'p. Огород hali pishmagan ekan. Xo'p, uyga olib kelamiz. Baribir qiziqyapman-da. Olib kelaman baribir, sindiraman. Baribir sindirmaguncha qo'ymayman. Hozir qo'ya olay mana bu narsalarni. Xo'sh do'stlar, endi men boraman. Xo'sh do'stlar. Xo'sh. A! Nima? Voy. Parkur. Mayli, o'taveramiz, lekin yaramas qishloqi uyimda nima qilding? Baribir uni topamiz, mana parkurdan o'taylik. Uy, sal qoldi o'rtada. Opa. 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 Ay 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 ay. Voy, o'rtoqlar. Mayli, yana bir marta. Opa, aniq o'taman bu safar. Opa, opa. Opa, mana o'rtoqlar, bu nima? Labirint. Xo'sh. O'tamiz bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, yo'q ekan. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Mana topib bo'ldim. Bu yoqda emas. Bu yoqda tuzoq bo'lsa-chi? Bir bormayman. Bu yoqda eshik bo'lsa kerak. Qishloqim mana bu yerga boradi deb tuzoq qo'ygan bo'lishi mumkin. Xo'p. Boramiz. Xo'p. Bu yoqqa, bu yoqqa. Mana bu yoqqa. Yanami? Xo'p. Xo'p, bu yoq emas, bu yoq emas. U temir bor ekan, kilkamni olsam bo'larkan. Xo'p, yana shu yerda otdimi yo boshqasi? Ha, shu ekan. O'rtoqlar, shu shekilli, boraylikchi. Boramiz. Savol: qaysi vaqtda kun issiqroq bo'ladi? Kechqurun, tong, obed. Shom tong, kechqurun. Shom issiq bo'lar edi. O'rtoqlar! Voy! Voy, shom issiq. Yana boshidan boshlaymanmi? Mayli. Oppa. Yonga tegdi. O'rtoqlar, mana shu yerdan boyagi yerga borguncha pauza qilaman. Sizlar zerikmasliging uchun unda ketdik. Mana o'rtoqlar, shu yerga keldik. Menimcha tong bo'lsa kerak. Yo, what the heck? Bo'ldi, bo'ldi. Endi bildim. Kechqurun salqin bo'ladi. Tong bo'lmadi, shom bo'lmadi. To'g'ri javob obed. Ha, mana. Mana tepaga chiqadigan yo'q. Sandiqda nima? Shuncha narsa bormi? Vau, hammasini olamiz. Bir tarafdan plyus bo'ldi lekin. Mana bularni hammasini olamiz. Xo'p, nima qilyapman? Xo'p, xo'p, hammasini olamiz. Endi aniq, aniq boymiz. Bo'ldi, hammasini kiyamiz. Bo'ldi, men boyman. Uxlab olib, keyin ertaga qishloqlardan so'raymiz. Qochib ketmadimi? Yo'qol. Sharangi mani uyimga kirib oladi. Endi qishloqlardan so'raymiz. Ana qishloqdan so'raymiz. Hoy, qishloqi! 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 Anaqani ko'rmadingmi mani uyimga kirganini, qishloqini? Yo'q, ko'rmadim. Nimaga meni uraverasan? Hozir seni so'yib tashlayman. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, endi qilmayman. Mana shundoq bo'lsin deb. Hoy, qishloqi! Qishloqi! Jitel! Oh, so'yib tashlayman buni. 2 udarda o'ldi. Mana bu yerda bormi? Qishloqilar. Qishloqi deyapman. Nima deysan? Anaqani ko'rmadingmi mani uyimga kirgan qishloqini? Yo'q. Nima, senda full aslahalar bormi? Ha, menda full aslahalar bor. Nimaga menga qaramasdan gapiryapsan? Ishimni bajaryapman. Men ha, mayli. Sen ko'rmadingmi? Nimani? Hech nima. O'rtoqlar, jinni bo'lganmi bu jitellar? Mayli, o'zimiz qarab ko'ramiz. Xo'p. Mana buni olamiz. Hoy, nimaga olyapsan? Sendan so'rayman. Ha, mendan so'raysan. Nima deding? Ko'ryapsanmi men qilichimni? Bo'ldi, bo'ldi, olaver hammasini. Shundoq bo'lsin, uka. Nima deyapti o'zi jinni? Nima deding? Yo'q, yo'q, hech nima, o'zing ovozingga eshitmagandir. Ha, mayli. Xo'p, suv qayerdan bo'ldi? O'rtoqlar, yana bir bor aytaman. Videoga obuna bo'ling, like bosing, komment yozing. Va hammasi malades bo'ladi. Men uy Nima deyapman? Meni uyimga kelgan qishloqni ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim. O'rtoqlar, men ham jitelga aylanaman shekilli yaqinda. Hoy o'g'ri! Nimaga urasan? Ha, kechir, kechir, seni boshqaga o'xshatibman. O'rtoqlar, topolmadim shekilli. O'rtoqlar, mayli, keyin qasos olaman. Bo'pti, xayr hammaga.